6-cı il, 14-cı dekabr. Ali Məclis binası. Özbekistan Respublikasının saylangan prezidenti Şavkat Miromonovich Mirziyoyevning lavozimiga kirishish tantanasi. Xonimlar va janoblar, O'zbekiston Respublikasining saylangan prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyev. Oliy Majlis palatalarining qo'shma majlisini O'zbekiston Respublikasi Markaziy saylov komissiyasi raisi Mirzo Ulug'bek Abdusalomov ochdi. Assalomu alaykum. Kuchlari, xonimlar va janoblar. O'zbekiston Respublikasi prezidenti lavozimiga kirishga bag'ishlangan tantanali marosimni ochiq deb e'lon qilishga İcazat bergesizler. Bugünkü yığılışımızda Ali Majlis deputatları va senatorlar, Vazirlar Mahkemasının azaları, sud, hukukunu muhafaza kılıçı, Davlat va xo'jalik boshqaruvi idoralari rahbarlari, xorijiy davlatlar va xalqaro tashkilotlarning O'zbekiston Respublikasidagi vakolatxonalari rahbarlari, ommaviy axborot vositalari, nodavlat notijorat tashkilotlari vakillari ishtirok etmoqda. Ma'lumki, joriy yilning 4-dekabr kuni mamlakatimizda muhim siyosiy voqea O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovi bo'lib o'tdi. Saylov milliy qonunchilik hamda xalqaro huquqning umum e'tirof etilgan standartlariga muvofiq, ochiq va oshkora o'tkazildi. Saylov jarayonida Amerika, Yevropa, Osiyo va Afrikaning 46 ta davlatidan va 5 ta xalqaro tashkilotdan 600 ga yaqin kuzatuvchi siyosiy partiyalardan 37 mingdan ortiq mahalliy kuzatuvchilar qatnashganligi saylov kampaniyasi demokratik va shaffof o'tganligining yorqin dalilidir. Saylovning ochiqligi va oshkoraligini ta'minlashda ommaviy axborot vositalari nihoyatda katta hissa qo'shdilar. Bu muhim jarayonni qariyb 615 ta milliy va 270 tadan ziyod xorijiy ommaviy axborot vositalari, internet nashrlari yoritib bordi. Saylov jarayonida ro'yxatga kiritilgan 20,461,805 nafar saylovchidan 17,951,000
667 nafarı yoki 87.73% ovoz berishda ishtirok etdi. Bu bilan fuqarolarimiz o'zlarining yuksak siyosiy faolligini, vatanimiz taqdiriga daxldorlik hissi va tuyg'usi kuchayib borayotganini, farzandlarimiz kelajakka befarq emasligini namoyish etdilar. Saylov yakunlari bo'yicha saylovchilarning 88.61% ovozi bilan Tadbirkorlar va ishbilarmonlar harakati O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasidan ko'rsatilgan nomzod Shavkat Miromonovich Mirziyoyev O'zbekiston Respublikasi prezidenti etib saylandilar. Markaziy saylov komissiyasining 2016-yil 9-dekabr kuni bo'lib o'tgan majlisida saylov natijalari ko'rib chiqilib, O'zbekiston Respublikasi prezidenti lavozimiga Shavkat Miromonovich Mirziyoyev saylanganligi to'g'risida qaror qabul qilindi. Ruxsatlaringiz bilan O'zbekiston Respublikasining saylangan prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyevga O'zbekiston Respublikasi prezidentining guvohnomasini va O'zbekiston Respublikasi Markaziy saylov komissiyasining shahodatnomasini topshirishga ijozat bergaysizlar. Hurmatli qo'shma majlis ishtirokchilari. Endi tadbirning eng asosiy qismiga o'tsak. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 92-moddasiga va O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovi to'g'risidagi qonunning 39-moddasiga asosan O'zbekiston Respublikasi prezidenti Oliy Majlis yig'ilishida qasamiyat qabul qilishi belgilab qo'yilgan. Shu munosabat bilan hozir O'zbekiston Respublikasi prezidenti tomonidan rasmiy qasamiyat qabul qilish marosimini o'tkazamiz. Muhtaram Shavkat Miromonovichni qasamiyat qabul qilish uchun minbarga taklif etishga ijozat bergaysizlar. O'zbekiston xalqiga sadoqat bilan xizmat qilishga respublika konstitutsiyasi va qonunlariga qat'iy amal qilishga fuqarolarning huquqlari va erkinliklariga kafolat berishga O'zbekiston Respublikasi prezidenti zimmasiga yuklatilgan vazifalarni vijdonan bajarishga tantanali qasamiyat qilaman.
Shundan so'ng O'zbekiston Respublikasi Kirli vatandaşlar, muhtaram senat raisi ve senatorlar, hurmatli spiker ve deputatlar, hanımlar ve canablar. Avvalo siz azizlerge, sizlerinin timsalinizde bütün halkımızga müracaat kılıp, menge yüksek işanç bildirip, O'zbekiston Respublikası Prezidenti lavazımıga, meni saylagan barcha vatandaşlarımga, Çin kalbimden yine bir bar minnadarlik iskar etişke icazet bergeysiz. Bugün bana şu yüksek minberden turup, yurtimizde yaşayotgan barcha millet ve elet vakillerige, muhterem atahan ve anahanlarımızge, munis ayallarımız, navkran yaşlarımızge samimi teşekkür bildiremen. Yüksek insani faziletler sahibi bo'lgan mehnatkash ve bag'rikeng xalqimiz oldida bosh egib ta'zim qilishni o'zim uchun ham qarz ham farz deb bilaman. Siz azizlarning el yurtimizni menga bildirgan mana shunday yuksak ishonchini o'zim uchun katta sharaf va ulkan mas'uliyat deb hisoblayman. Hech narsa bilan qiyoslab o'lchab bo'lmaydigan bunday oliy ishonchni oqlash uchun bor kuch g'ayratim, bilim va tajribamni, butun borlig'imni bag'ishlashga va'da beraman. Mening nomzodimni O'zbekiston Respublikasi prezidenti lavozimiga ko'rsatgan va butun saylov davomida qo'llab-quvvatlagan O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasining barcha a'zolariga alohida minnatdorchilik bildiraman. Shu bilan birga muqobil asosda o'tgan ushbu saylovlarda ishtirok etgan O'zbekiston Xalq Demokratik partiyasi Markaziy Kengash raisi Xatamjon Ketmanovga, Milliy Tiklanish Demokratik Partiyasi Markaziy Kengash raisi Sarvar Atamurodov va Adolat Sotsial Demokratik Partiyasi siyosiy kengash raisi Nariman Umarovga yana bir bor o'z tashakkurimni izhor etaman. Shuningdek fursatdan foydalanib menga o'z tabrik va qutlovlarini yo'llagan barcha xorijiy davlatlar, xalqaro tashkilot rahbarlariga, siyosat va jamoat arboblariga, shuningdek saylov jarayonida va har doim ham bizlarga xayrxoh bo'lib kelgan hamda bugun yig'ilishimizda ishtirok etgan xorijiy davlatlarning yurtimizdagi diplomatik vakolatxonalari rahbarlariga o'zimning chuqur har bir suveren davlat o'zining betakror tarixi va madaniyatiga egadir. Bu tarix, bu madaniyatning haqiqiy ijodkori, yaratuvchisi esa haqli ravishda shu mamlakat xalqi hisoblanadi. O'zbekistonimizning ko'p asrlik tarixi va keyingi 25 yillik rivojlanish davri o'z davlat mustaqilligi va suverenitetini mustahkamlashga qaratilgan taraqqiyot bu haqiqatni yana bir bor yaqqol tasdiqlab berdi. Ana shu bunyodkorlik jarayonlarining qudratli va hal qiluvchi kuchi hech shubhasiz ko'p millatli xalqimizdir. O'zbek xalqining necha ming yillik tarixida qanday murakkab davrlar, og'ir sinovlar bo'lgani barchamiz yaxshi bilamiz albatta. O'zbekistonning eng yangi tarixi va biz erishgan olam shumul yutuqlar
mart ve matonatli xalqimiz har qanday qiyinchilik, to'siq va sinovlarning o'z kuchi va irodasi bilan yengib o'tishga qodir deb baralla aytishga to'la asos bor. Biz azdoshlarimizning yorqin xotirasini asrab avaylab qalbimizda, yuragimizda abadiy saqlaymiz. Bu kilmas iroda, fidoilik va jasorat namunasini amalda namoyon etib, o'z hayotini aziz vatanimiz har tomonlama ravnaq topishiga bag'ishlagan ustoz va murabbiylarimiz, zamondoshlarimiz bilan biz cheksiz faxrlanamiz. Men bugun Oliy Majlis palatalari, siyosiy partiyalar va harakatlar, jamoat tashkilotlari, butun xalqimizning sa'y harakatlarini O'zbekiston Respublikasi birinchi prezidenti barchamiz uchun aziz va qadrli bo'lgan Islom Abdug'aniyevich Karimov bizga vasiyat qilib qoldirgan yagona maqsad yo'lida birlashtirishga da'vat etaman. Ali janob maqsad ishchil va barqaror rivojlanayotgan erkin va farovon demokratik O'zbekiston davlatini barpo etishdan iboratdir. Bugungi kunda O'zbekiston jahon hamjamiyatida o'zining munosib o'rni va mavqeiga ega. Biz dunyodagi barcha davlatlar bilan yaqindan hamkorlik qilish va amaliy muloqot uchun ochiqmiz. Bo'lib o'tgan demokratik saylov jarayoni buning yana bir bor ishonchli va yaqqol tasdig'i bo'ldi. Saylovlarni o'tkazish uchun dunyodagi 5 ta nufuzli xalqaro tashkilot hamda 46 ta davlatdan 600 nafarga yaqin kuzatuvchi qatnashgani sizlarga albatta yaxshi ma'lum. Ayniqsa Yevropa xavfsizlik va hamkorlik tashkilotining demokratik institutlar va inson huquqlari bo'yicha byurosining to'laqonli missiyasi birinchi marta yurtimizga tashrif buyurdi. Ya'ni ushbu xalq qarorga yaqin vakili bu albatta kichkina gap emas. Aynan demokratik tamoyillar talablari bilan saylov jarayonini sinchiklab kuzatib bordi. Saylovda xalqimiz o'zining xohish irodasini yuksak siyosiy ongi va faol fuqarolik pozitsiyasini yorqin namoyon etdi. Bu o'z navbatida el yurtimizning o'z taqdiri va kelajagiga qanday katta ishonch va mas'uliyat bilan qarayotganini yaqqol ifoda etdi. Saylov natijalarini biz avvalo vatandoshlarimizning O'zbekistonda amalga oshirayotgan demokratik islohotlarga yaqin va olis istiqbol uchun belgilab olingan strategik taraqqiyot dasturimizga bergan xolis va haqqoniy bahosi deb qabul qilamiz. Saylov siyosiy partiyalar o'rtasida sog'lom raqobat va kurash, milliy qonunchiligimiz talablariga saylov bo'yicha umum e'tirof etilgan xalqaro standartlarga to'liq mos holda erkinlik va ochiq ruhda o'tganini barcha chet ellik kuzatuvchilar ochiq va baralla ta'kidladilar. Kuni kecha Markaziy saylov komissiyasi ham o'zining saylov natijalari bo'yicha fasis bunday yuksak e'tirof, bunday yuksak baho albatta barchamizni quvontiradi. Qadrli do'stlar, bugun men O'zbekiston Respublikasi prezidenti vazifasini bajarishga kirishar ekanman.
büyük devlet ve siyaset arbabı aziz ustazım İslam Karimov işlerini devam ettirgen halde 32 milyonluk katta halk, katta memleketning başkarış kançalik masuliyetli ve murakkep ekanını devlet rahbarı sıfatta zimmemdeki cüde ülken cevapgarlikini her tamamlama çukur hız kılıp anglab turupman. Birinci prezidentimiz özünün serkırra siyasi faaliyeti, Ali Canap insani faziletleri bilen vatanımızın kub asırlık tarihi de uçmaz ve yorqin iz qoldirdi. Büyük yurtbaşımız nafakat Özbekistan'da, belki bütün jahon miqyosida katta hurmat ve obro'y e'tiborga sazovor bo'lgan ulkan shaxs ve arbob sifatida tanilgan edi. Shuning uchun ham ustozimizning xotirasini abadiylashtirish bo'yicha minglab yurtdoshlarimizdan ko'plab taklif ve tavsiyalar kelib tushmoqda. Ularning barchasi ayni paytda atroflicha o'rganmoqda ve bu borada alohida qaror qabul qilinadi. Hurmatli majlis ishtirokchilari, bugün dünyadaki şiddetli globallaşuv şaraitida xalqaro maydonda turli manfaatlar to'qnashuvi kuchayib borayotgan jahon iqtisodiy moliyaviy inqirozi davom etayotgan keskin bir vaziyatda O'zbekistonga rahbarlik qilishdan ulkan mas'uliyatni zimmamga olayotgan ekanman. Men avvalo ko'pni ko'rgan donishmand xalqimizga, siz azizlarga yordam va ko'magingizga tayanaman va ishonaman. Barchangiz xabardorsiz, saylov arafasida men saylovchilar hamda aholining turli qatlamlari vakillari bilan ko'plab uchrashuv va suhbatlar o'tkazdim. Ana shunday ochiq muloqotlarda bildirilgan amaliy takliflar, qonuniy talablar, ularning amalga oshirish uchun ko'rilgan aniq chora-tadbirlar ochig'ini aytaman. Men uchun ham yana bir katta hayotiy maktab bo'ldi. Ana shu uchrashuv va suhbatlarning yakuniy xulosalari mamlakat prezidenti lavozimidagi o'ta muhim va mas'uliyatli faoliyatimda men uchun dasturiy qo'llanma bo'lib xizmat qiladi. Nimaga desangiz, xalqimiz butun yuragidagi dardni nima qilish kerak, qanday qilish kerak, nimaga e'tibor qilish kerakligini ko'zi bilan, yuragi bilan aytdi. Uni agar bajarmasak, xalqimizga munosib bo'lmasak, odamlar bizni kechirmaydi. Mana shuni hammamiz bilishimiz kerak. Bugün bana senatörlerimiz ve deputatlarımız, bana hürmetli hakimlerimiz oturuptu. Ben başka partiya rahbarlarına minnatdorchilik bildirganim. Ular ham juda katta programması bilan çıktı. Ben onlardan minnatdorman. Ular her bittasi şu hayatımızda bo'lgan juda katta nuqsonlar, kamchiliklar, icra organını juda katta nuqsonlarini ko'rsatib, odamlarga to'g'ri gaplar ve to'g'ri programma bilan chiqdi. Albatta biz xalqimizni oldida hammamiz to'r xil programma bilan chiqdik. Lekin xalqqa javob berishda biz hammamiz yaktillik bilan javob beramiz. Bizda raqobat bo'ladi albatta, lekin xalqni oldida, odamlarni oldida raqobat emas, ularni ishonchini qozonish. Minnatdorchilik bildirib, mana shu odamlar saylovlardan keyin mana butun dunyo ham jamiyati e'tirof etgan mana shu demokratik tamoyillari 25 yilda muhtaram aziz yurtboshimiz ustozimiz qilgan hamma harakatlar yana bir marta biz katta sinovdan o'tdik desak va bu sinovni muvaffaqiyatli o'tdik desak xalqimiz ham bizni qo'llab-quvvatlaydi. Zamonning o'zi barchamizning oldimizga birinchi navbatda O'zbekiston prezidenti sifatida mening oldimga yangi va g'oyat mas'uliyatli vazifalar qo'ymoqda. Ana shu asosiy vazifalar haqida bugun ushbu yig'ilishimizda qisqacha axborot berishni o'rinli deb hisoblayman. Birinchidan, biz muhtaram birinchi prezidentimiz Islom Abdug'aniyevich Karimov boshlab bergan keng ko'lamli siyosiy, iqtisodiy va ijtimoiy islohotlar yo'lini og'ishmasdan yil davom ettiramiz. Bu yo'l erkin,
demokratik, insonparvar davlat qurish, fuqarolik jamiyatini shakllantirish, vatanimiz iqtisodiy qudratini yuksaltirish va yanada ravnaq topishning mustahkam zaminidir. Men mamlakat prezidenti sifatida O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasi talablarining qat'iy va so'zsiz bajarish, qonun ustuvorligini ta'minlash, fuqarolarining huquq va erkinliklarini ta'minlaydigan ichki va tashqi siyosatni amalga oshirishni o'zimning eng asosiy burchim va vazifam deb hisoblayman. Ayni shu fundamental tamoyillarning ro'yobga chiqarishda chiqarishga doir amaliy sa'y-harakatlar to'g'risida men konstitutsiyaning 24 yilligiga bag'ishlangan tantanali yig'ilishdagi ma'ruzamda o'z fikrlarimning bayon qilganimdan albatta barchangiz xabardor deb o'ylayman. Shu munosabat bilan Qonunchilik palatasi va spiker va deputatlar, Senat raisi va senatorlardan, prezidentning davlat maslahatchilari xizmatlari hamda hukumat bilan birgalikda mamlakatimizda kelajakda amalga oshirilayotgan islohot va o'zgarishlarning huquqiy asoslarini yanada takomillashtirish va mustahkamlash bo'yicha aniq chora-tadbirlar kompleksi ishlab chiqishni so'rayman. Nimaga desangiz, odamlar hozir bizdan aniq natijalarni kutayapti desak, bu ham adolatdan bo'ladi. Ikkinchidan, mamlakatimizda hukm surayotgan millatlar aro va fuqarolar totuvligi, o'zaro hurmat va mehr-oqibat muhitini ko'z qarochig'iday saqlash hamda mustahkamlashning o'zimning ustuvor vazifam deb hisoblayman. Ma'lumki, yurtimizda vijdon va e'tiqod erkinligi, turli millat vakillarining huquqlari keng kafolatlanib, diniy bag'rikenglik o'ttizdan ziyod millat va elat vakillari o'zaro hamjihat yashamoqda. 16 konfessiyaga mansub diniy tashkilotlar esa hukm surayotgan o'zaro do'stlik va hamjihatlikning yanada rivojlantirish, qaysi millat, din va e'tiqodga mansubligidan qat'iy nazar barcha fuqarolar uchun teng huquqlarni ta'minlash e'tiborimiz markazida bo'ladi. Ularning o'rtasida nifoq soladigan ekstremistik va radikal g'oyalarning tarqatishga O'zbekistonda mutlaqo yo'l qo'yilmaydi. Bugungi kunda dunyoning ayrim mintaqalarida tobora keskinlashib borayotgan qonli mojarolar va ziddiyatlar, terrorizm va ekstremizm xavfi bizdan doimo ogoh va hushyor bo'lishni talab etmoqda. Bu borada O'zbekiston chegaralarining xavfsizligi va daxlsizligini ta'minlash, mamlakatimiz mudofaa qobiliyatining mustahkamlash, yurtimiz ostonasiga hech qanday balo-qazoni yaqin keltirmaslik kabi hal qiluvchi vazifalar hamisha diqqatimiz markazida bo'ladi. Bugun prinsipial jihatdan g'oyat muhim bo'lgan bir fikrni yana ta'kidlab aytishni zarur deb bilaman. O'zbekiston va uning bag'rikeng xalqi tinchliksevar siyosat yuritish, milliy va umuminsoniy qadriyatlarga hurmat bilan qarash tamoyillarini amalga oshirish pozitsiyasida doimo mustahkam turib kelmoqda. Lekin zarur bo'lsa, biz mamlakatimiz suvereniteti va mustaqilligiga, xalqimizning tinch va osuda hayotiga tahdid solayotgan har qanday urinishlarga qarshi keskin zarba berishga qodirmiz. Shuning uchun men xalqimizga murojaat qilib shuni aytmoqchiman. Bu masalada hech kimda hech qanday ikkilanish va shubha bo'lmasligi lozim. Bunda bizning kuchimiz ham, qudratimiz ham yetarli.
Fırsattan faydalanıp kurallı güçler, milli xavfsizlik hizmeti, chegara ve içki işler koşunları, asker ve serjantlarımızga özünün harbi kasamiyatı ve mukaddes burçiga sadakati uchun samimi minnatdorchilik bildiraman. İşonchim komil ki sizler bundan buyon ham yüksek profesyonel mahorat, mardlik ve jasorat namunası ko'rsatib, yurtimizda tinchlik ve barqarorlikning saqlash ve mustahkamlash bo'yicha o'z vatanparvarlik burchingizga sodiq bo'lib qolasizlar. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Zaporiyati bilan birgalikda qurolli kuchlarimizning 25 yilligiga tayyorgarlik ko'rish va uning munosib nishonlashga doir chora-tadbirlar kompleksini yaqin kunlarda taqdim etishni so'rayman. Bu borada munosib harbiy xizmatchilarning nafaqat yaqinda ta'sis etilgan ko'krak nishonlari bilan balki yuksak davlat mukofotlari bilan taqdirlash bo'yicha ham takliflar kiritish maqsadga muvofiqdir. Uchinchidan, xalqimiz azaldan qadrlab kelayotgan hamma narsadan ustun qo'yadigan adolat tuyg'usi hayotimizda yanada keng qaror toptirishni biz birinchi darajali vazifamiz deb hisoblaymiz. Bu borada buyuk sohibqiron Amir Temur bobomizning adolat har bir ishda hamrohimiz va dasturimiz bo'lsin degan chuqur ma'noli so'zlari har birimiz uchun hayoti e'tiqodga aylanishi zarur. Bu masala eng avvalo davlat hokimiyati va boshqaruv organlari, butun sud tizimi, prokuratura, ichki ishlar, nazorat organlari rahbarlari va xodimlarining, shuningdek Oliy Majlisning inson huquqlari bo'yicha vakillarining bevosita vazifasidir. Jamiyatimizda korrupsiya, turli jinoyatlar sodir etish va boshqa huquqbuzarlik holatlariga qarshi kurash, ularga yo'l qo'ymaslik, jinoyatga jazo albatta muqarrar ekanini to'g'risidagi qonun talablarini amalda ta'minlash bo'yicha qat'iy choralar ko'rishimiz zarur. Deputatlar va senatorlar, keng jamoatchilik, butun xalqimiz huquqiy va demokratik davlat qurishning ana shu muhim sohasidagi davlatimizning say harakatlarini albatta qo'llab-quvvatlaydilar deb o'ylayman va bunga ishonaman. Demokratik islohotlarni yanada chuqurlashtirish va fuqarolik jamiyatining rivojlantirish konsepsiyasini amalga oshirishda biz ilgaridek fuqarolarning o'zini o'zi boshqarish organlari, mahallalar, shuningdek nodavlat, notijorat tashkilotlar, erkin va xolis ommaviy axborot vositalari faol o'rni egallaydilar deb ishonamiz. Kuchli davlatdan kuchli fuqarolik jamiyat sari degan muhim tamoyilning amalga oshirishda biz avvalo ana shu ijtimoiy institutlarning kuch va imkoniyatlariga tayanamiz. Shu munosabat bilan xalq hokimiyatining eng muhim poydevori sifatida jamoatchilik nazorati institutining kuchaytirish bo'yicha mamlakatimiz konstitutsiyasining 32-moddasida, shuningdek davlat hokimiyati va boshqaruv organlari faoliyati oshkoraligi to'g'risidagi ijtimoiy hamkorlik to'g'risidagi qonunlar va boshqa hujjatlarda muhrlab qo'yilgan talablarning ijrosini ta'minlashga alohida e'tibor qaratamiz. Bu muhim ishda biz barcha fuqarolarimiz, eng avvalo yoshi ulug', ulkan hayotiy tajribaga ega nuroniy oqsoqollarimiz, katta avlod vakillarining maslahatlari va faol ko'magida umid qilamiz va tayanamiz. Aynan shu avlodning fidokorona mehnati tufayli o'z paytida mamlakatimizdagi yirik industriya komplekslari barpo etildi va modernizatsiya qilindi. Ularning aql zakovati va sa'y harakatlari bilan sanoatning yangi
yuqori texnologiyaga asoslangan tarmoqlari tashkil etildi. Noyob infrastrukturma obyektlari qurildi. Fermerlik harakati shakllantirildi. Shahar va qishloqlarimizning qiyofasi tubdan o'zgardi desak, bu ham haqiqat. Aynan ana shunday va jon kuyarligi tufayli mustaqil O'zbekiston davlatining mustahkam zamini yaratildi. Bugungi imkoniyat xizmatlari uchun muhtaram nuroniylarimizga, qadrli mehnat faxrlariga o'zimning yuksak hurmat ehtiromim va samimiy tilaklarimni bildirishga, ularning barchasiga uzoq umr, mustahkam sog'liq, baxt, saodat va farovonlik tilashga ruxsat bergaysizlar. Shu borada bir fikr alohida urg'u berib ta'kidlamoqchiman. Yoshi ulug' insonlar, katta avlod vakillariga e'tibor va amaliy g'amxo'rlikni kuchaytirish, ularning pensiyalarini oshirish, tibbiy xizmat va ijtimoiy maishiy ta'minotini yaxshilash bundan buyon ham prezident uchun, hukumatimiz va barcha hokimliklar uchun eng muhim ustuvor vazifalardan biri bo'lib qoladi. Shu maqsadda pensionerlar, yolg'iz qariyalar va nogironlarga davlat ko'magining kuchaytirish bo'yicha ayni paytda keng qamrovli chora-tadbirlar kompleksi ishlab chiqildi va ular so'zsiz amalga oshiriladi. Nuroniy va mahalla jamg'armalarining xodimlar shtatlarining ko'paytirish va moddiy texnika bazasini mustahkamlash, jamiyatimiz hayotida ularning o'rni va mavqeini yanada oshirish bo'yicha qo'shimcha zarur choralar ko'riladi. Yaratganning bebaho mo'jizasi bo'lgan aziz ayollarimiz, qadrli onalarimiz, mehribon rafiqalarimiz, munis opa singillarimiz, sevimli qizlarimiz va nabiralarimiz hayotda bizga barcha to'siqlarni yengib o'tish, oldimizga qo'ygan maqsadlarimizga erishish yo'lida doimo g'amxo'rlik qilib, hamisha cheksiz ishonch, kuch va madad beradilar. Sizlarning onalik mehringiz va saxovatingiz, ayollik tarovatingiz va mehr oqibatingiz uchun biz sizlardan umrbod qazdormiz. Muhofaza qilish, ayollarning turmush sharoitining hisobga olgan holda ish bilan ta'minlash, opa singillarimizning og'irini yengil qilish uchun har tomonlama imkoniyat yaratish, xotin-qizlarning ijtimoiy siyosiy hayotimizdagi o'rni va nufuzini oshirish bo'yicha davlat siyosatining faol davom ettirish biz o'zimizning eng muhim vazifamiz deb bilamiz. Barchamizga ayonki, O'zbekiston boy qazilma va tabiiy resurslarga, qudratli iqtisodiy va insoniy salohiyatga ega. Biroq bizning eng katta boyligimiz bu xalqimizning ulkan intellektual va ma'naviy salohiyatidir. Bu salohiyatning yaratish va yanada ko'paytirishga hurmatli ziyolilarimiz, ilm-fan va texnika namoyandalari, birinchi navbatda qadrli va hurmatli akademiklarimiz, madaniyat, adabiyot va san'at, sport sohalarining vakillari butun vujudini berib fidokorona mehnat qilayotganlarini biz yaxshi bilamiz va yuksak qadrlaymiz. Ana shu zahmatkash insonlarning ilmi ular uchun zarurimiz darkor. Shu maqsadda hukumatimiz tomonidan aniq chora-tadbirlar ishlab chiqiladi va amalga oshiriladi. Bugungi kunda farzandlarimiz bizdan ko'ra kuchli, bilimli, dono va albatta baxtli bo'lishlari shart degan hayotiy da'vat har birimizning ota-onalar va keng jamoatchilikning ongi va qalbidan mustahkam o'rin egallagan. Hozirgi vaqtda mamlakatimiz aholisining 32%ining yoki 10 millionning 30 yoshgacha bo'lgan yoshlarimiz tashkil etadi. Yoshlarimiz haqli ravishda vatanimizning kelajagi uchun javobgarligini
zimmasiga olishga qodir bo'lgan bugungi va ertangi kunimizning hal etuvchi kuchiga aylanib borayotgani barchamizga g'urur va iftixor bag'ishlaydi. Bu sohada olib borayotgan keng miqyosli ishlarimizning xususan ta'lim tarbiya bo'yicha qabul qilingan umummilliy dasturlarimizning mantiqiy yakuniga yetkazishimiz zarur. Shu maqsadda hukumatning tegishli vazirlik va idoralar hamda butun ta'lim tizimining hurmatli domlalarimiz va professor o'qituvchilarining eng muhim vazifasi yosh avlodga puxta ta'lim berish, ularning jismoniy va ma'naviy yetuk insonlar etib tarbiyalashdan iboratdir. Farzandlarimiz uchun zamonaviy ish joylari yaratish, ularning hayotda munosib o'rin egallashini ta'minlashga qaratilgan ishlarimizning yangi bosqichga ko'tarishni davrning o'zi taqoza etmoqda va hurmatli mana shu bugungi yig'ilish qo'shma majlis ishtirokchilari, mana shu xalqimizga qarab bitta narsa, mana shu yoshlar bo'yicha qilayotgan ishlarimizni agar tanqidiy ko'rib chiqmasak va bular bilan amaliy shug'ullanmasak, mana men uchrashuvlarda ko'p takliflarni berdik. Mamlakatimizning aholisining 32% yoshlar. Bu ertangi kuchimiz bu. Nimaga ular bilan shug'ullanmasimiz kerak? Agar biz tizimli ravishda alohida shug'ullanmasak, ertaga kech bo'ladi. Maylisbozlik emas, qarsakbozlik emas, qandaydir namoyish va ura-ura gaplar yoshlarimizni ishontirolmaydi, inontirolmaydi, ergashtirolmaymiz. Biz kelajakda yoshlarga doir davlat siyosatini hech og'ishmasdan qat'iyat bilan davom ettiramiz. Nafaqat davom ettiramiz, balki bu siyosatning eng ustuvor vazifamiz sifatida bugun davr talab qilayotgan yuksak darajaga ko'taramiz. Yoshlarimizning mustaqil fikrlaydigan, yuksak intellektual va ma'naviy salohiyati ega bo'lib, dunyo miqyosida o'z tengdoshlariga hech qaysi sohada bo'sh kelmaydigan insonlar bo'lib kamol topishi, baxtli bo'lishi uchun davlatimiz va jamiyatimizning bor kuch va imkoniyatlarini safarbar etamiz. To'rtinchidan, iqtisodiyotimizning barqaror sur'atlar bilan o'sishining ta'minlashdek muhim tamoyil va ustuvor vazifani amalga oshirish davlat rahbari sifatida men uchun strategik vazifa bo'lib qoladi. Biz avvalo iqtisodiyotning isloq qilish va erkinlashtirish borasidagi ishlarimizning yanada chuqurlashtirish, uning soha va tarmoqlarining tarkibiy jihatdan o'zgartirish bo'yicha boshlangan ishlarni jaddallashtirishimiz kerak. Tarmoqlar va hududlar modernizatsiya qilish uchun raqobat bardoshlik darajasini oshirish eng katta masala, eksport salohiyatining rivojlantirish masalasi doimiy e'tiborimiz markazida bo'lishi lozim. Buning uchun xorijiy sarmoyalar va ilg'or texnologiyalarni hamda axborot kommunikatsiya tizimlarini barcha asosida 2030 yilgacha mamlakatimiz yalpi ichki mahsulotning 2 baravardan ziyod ko'paytirishga erishishimiz lozim bo'ladi. Qishloq xo'jaligi isloq qilish va oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash masalasi hech shubhasiz biz uchun eng muhim vazifalardan biri bo'lib qoladi. Eng avvalo agrosanoat kompleksi va uning lokomotivi, ya'ni harakatga keltiruvchi kuchi bo'lgan ko'p tarmoqli fermer xo'jaliklarini ishchil rivojlantirishga katta e'tibor qaratamiz. Iqtisodiyotda davlat ishtirokining strategik asoslangan darajada qisqartirish, xususiy mulkning yanada rivojlantirish va himoya qilishga doir kompleks masalalarni hal etish, hukumat va davlat boshqaruv organlari va barcha darajadagi hokimliklar uchun eng muhim ustuvor vazifa sifatida belgilanadi. Bizning yana bir muhim vazifamiz kichik biznes va tadbirkorlik sohasini qo'llab-quvvatlash. Yurtimizda tinchlik va barqarorlik, ijtimoiy totuvlikning mustahkamlashda bu soha ulushini yanada oshirish uchun qulay shart-sharoitlar yaratib berishdan iboratdir. Nega deganda, tadbirkor nafaqat o'zini va oilasini, balki xalqni ham, davlatni ham boqadi.
Men takrar takrar bolsa ham aytishga hech qachon charchamayman. Ya'ni xalq boy bo'lsa, davlat albatta ham boy Men nima uchun buni har safar chiqqanimda baralla va ishonib aytayapman. Bizda boshqa yo'limiz yo'q. Mana shu Quyipog'onadagi mana hurmatli hokimlarimiz, vazirlarimiz, vazirlar mahkamasi o'tiribdi. Agar biz tadbirkorga har kuni, har daqiqa, har soatda to'siqlarni yo'q qilib harakat qilsak, bu aytgan narsa hech qachon xalq boy bo'lmasa, davlat boy bo'lmaydi. Bu aksioma, uni hech kimga yetkazish kerak emas, uni tushuntirish kerak emas. Lekin shuni bilib turib biz go'ha teskari ishlar qilamiz. Ha, u teskari ishlardan kim manfaatga harakat qilsak, albatta qudratli davlat bo'ladi, men bunga ishonaman. Ligni rivojlantirishga to'sqinlik qilish, davlat siyosatiga, prezident siyosatiga to'sqinlik qilish deb baholanadi. Prinsipial jihatdan g'oyat muhim bo'lgan bu pozitsiyalarimizning yana bir bor o'quvchilar bilan uchrashuvlardan nafaqat tadbirkorlar, balki aholimizning keng qatlami hosil qildi. Mana qayerda bo'lmaylik, kim bilan uchrashmaylik, qancha odamlar bilan uchrashdik saylov. Mana siyosiy partiya rahbarlarimiz bilan uchrashdik. Agar tadbirkorga to'siq bo'lmasin, tadbirkorga ko'mak bo'laylik degan ijro organi shuni qilsa, ular ertangi kunga 10 karra ishonayapti. Nimaga desangiz, juda ko'p to'siqlar bor, bu haqiqat. Bu adolatdan agar baho bersak, bu juda to'g'ri baho. Shuning uchun bu narsaga chuqurroq men e'tibor berishim, biz ko'p narsalarni ko'rib ko'rmaymiz. Endi uni xalqimiz kechirmaydi. Nima aytsangiz, xalqimiz baralla aytdi. Tadbirkorga qanday qulaylik yaratib berish kerakligini oddiy joydari tilda aytdi. Ey Xudo xayringizni bersin. Sizlar ijro organi, bank bo'lasanmi, prokuror bo'lasanmi, ichki ishlar bo'lasanmi, soliqchi bo'lasanmi, kim bo'lishdan qat'i nazar. Mani ishimga yordam berma, to'siq qilma. deyapti. Lekin biz shunday tizim Xudo xolasa yaratamiz. Mana biz senatorimizning rahbari bilan va spikeri bilan kelishib oldik. Yordam berishga agar tizim yaratmasak, mana qarorlarimiz qabul qildik, ularni albatta amalga oshiramiz. Ko'mak, yelkadosh bo'lsak tadbirkorga, ko'rasizlar, jamiyat ham o'zgaradi, odamlar ham o'zgaradi. Eng katta maqsad, men har safar aytaman, qilingan hamma har kuni harakatimiz, Oliy Majlis yig'ilish o'tkazadi, Qonunchilik palata qonun qabul qiladi, Vazirlar Mahkamasida yig'ilish bo'ladi, joylarda. Muddao nima o'zi? Xalqimizni rozi qilish. O'zi maqsad bitta-ku. 5-dan biz amalga oshirayotgan iqtisodiy islohotlar va ijtimoiy o'zgarishlarning samarasi birinchi navbatda aholining farovonligi, uning hayot darajasi va sifatini bilan bosqichma-bosqich oshirib borish bo'yicha biz aniq chora-tadbirlarni rejalashtirganmiz va ular albatta amalga oshiriladi. 2017-yildan boshlab aholining avvalambor litseylar, kasb-hunar kollejlari va oliy o'quv yurtlari bitiruvchilarining ish bilan ta'minlash masalasi bo'yicha yangi tizim joriy etiladi. Iste'mol tovarlar ishlab chiqarishning kengaytirish va aholining ularga bo'lgan ehtiyojini to'liq qondirish, jumladan maqbul narxlarda keng turdagi oziq-ovqat mahsulotlari bilan xalqimizning to'liq ta'minlash oldimizda turgan muhim vazifalar qatoriga kiradi. Biz uchun bebaho boylik bo'lgan inson salomatligini asrash maqsadida sog'liqni saqlash sohasini eng avvalo uning birlamchi bug'unidagi bo'limlari va qishloq vrachlik punktlari faoliyati tubdan takomillashtirish, tez tibbiy yordam va yuqori texnologiyalarga asoslangan xizmat ko'rsatadigan maxsus markazlarning yanada rivojlantirish yuzasidan chora-tadbirlar kompleksi amalga oshirish hukumatning e'tibor markazida bo'lishi darkor.
Bu masala kuni kecha Sog'liqni saqlash vazirligi tizimidagi rahbar kadrlarni to'liq yangilandi va aytish mumkinki kuchaytirildi. Hozir odamlar quy pog'onada shu tibbiyot sohasiga juda katta e'tirozi bor. U haqli e'tiroz. Toshkonda o'tirib "Men vazirman" deb yurish bu xiyonat xalqimizga nisbatan. Vrachlik punktlari qanday patronaj qiladi? Qaysi uyga kiradi? Qaysi oqsoq? Shuning uchun biz majbur bo'ldik kecha vazir va hamma o'rinbosarini oldik ishdan. Eng katta rezervlarimizni olbordik. Bosh vazir o'rinbosarlarini ikkitasini olbordik. Nimaga desangiz, bosh vazir o'rinbosari lavozimi bilan agar tibbiyotni to'g'rilanmasak, odamlarni rozi qilmasak, biz 1 trillion 500 milliard pul topdik. Bu kichkina pul emas. Nima uchun? Biz mana shu ko'p joylarda bizga shikoyatlar kelyapti. Buni sizlar ham bilasizlarmi? Ko'p to'y hasham qilamiz, ertaga bola nogiron tug'ilsa, kimga yoqadi bu? Shuning uchun juda katta tajribaga ega bosh vazir o'rinbosari, lekin onalik va bolalikning yana bir marta mukammal ichiga kirib, gap amalda emas. Ya vatanimizni ertangi kunimizni fidoyi qilib sog'lom bolani o'stirish. Qachon biz raqobatbardosh bo'lamiz? Millatimiz sog'lom bo'lsa, kim qiladi uni? Faqat o'zimiz. Biz tashkilot rahbarlari bu ishni qilmasa qanday qilib qarab turamiz unga? Barchangiz xabardorsizlar. Dori vositalari va tibbiyot buyumlari narxlarining shakllantirish tizimini takomillashtirish bo'yicha keyingi paytda aniq choralar ko'rilmoqda va biz bu ishlarni qat'iy davom etish va dori vositalari bilan ta'minlash sifatini tubdan yaxshilashga qaratilgani bilan alohida ahamiyatga egadir. Xabaringiz bor, 2017-21 yillarga mo'ljallangan 15 ta maqsadli dasturning ayrimlari qabul qilinib, ijroga olindi va yaqin vaqt ichida qolganlarini ham barchasini tasdiqlash bo'yicha ishlar to'liq yakunlanadi. Mazkur dasturlarning barchasini yagona maqsad birlashtirib turadi. Ya'ni ular yaqin 5 yilda aholi punktlarining, ayniqsa qishloq joylar, tuman va shaharlarning kompleks rivojlantirish, zamonaviy muhandislik, kommunikatsiya, ijtimoiy va bozor infrastrukturasining shakllantirishga doir bir qator dolzarb masalalarni hal etishga qaratiladi. 6-dan aholi bilan doimiy muloqot qilish, uning qonuniy talablarini, so'rov va takliflarini amalga oshirish uchun aniq choralar ko'rishni men o'zim uchun eng muhim va ustuvor vazifa deb hisoblayman. Endi nafaqat hukumat, balki mutasaddi vazirlik va idoralar, xo'jalik birlashmalari, shuningdek hokimliklarning ham bu borada faoliyati yakunlari bo'yicha hisobot berish tizimi joriy etiladi va shunga qarab ularning faoliyatiga baho beramiz. Endi xalq qanday bo'lsa, mutlaqo boshqacha bo'ladi. Yoqadimi birovga, yoqmaydimi? Shu sababli har bir shaxsdan aynan shu asosda tizimli va samarali ish olib borishni talab etaman. Sizlarga yaxshi ma'lum, 2017 yilning yurtimizda xalq bilan muloqot va inson manfaatlari yili deb e'lon qildik. Hali hamma ham buni to'g'ri tushunmayapti. Kechirasizlar, xalq bilan muloqotni biz unutibordik. O'zi eng katta mezon kim baho beradi? Xalq. A biz xalq bilan muloqot qilmasak qanday qilib uni manfaatini ta'minlaymiz? Xalq bilan muloqot odamlarning ichiga kirish, ularning dardu tashvishlari bilan yashash, inson manfaatlarini ta'minlash bu biz uchun faqat bir yillik ish emas. Agar u rahbar bo'lib yetakchi bo'lamansa, hozirdan o'rganish kerak. Faqat kim baho beradi? Xalq baho beradi. Agar shunga munosib bo'lsa, umri uzoq bo'lsin shu lozimda. Fidoi bo'lsin, ordenlar olsin. Nima manfaat bo'lsa ko'rsin, odam bilan muloqot qilib dardini bilish kerak. Dardini bilsak manfaatini hal qila olamiz. Dardini bil. Ha biz dardini bilmay qarorni qabul qilamiz. Ov qaror xalq o'sha qishloq, mahalla norozi bo'lsa kim buni eshityapti dardini? Bu masalada kelgusi 5 yillik faoliyatimizda ham eng ustuvor vazifa bo'lib qoladi va bu haqiqatni hammamiz chuqur tushunib, yaxshi anglab olishimiz shart. Chunki biz yurtimizda yangi davlat, yangi jamiyat qurish yo'lida qanday ish qilsak ham
barchasini xalqimiz bilan bamaslahat qilamiz. Barchamizning tarbiyalagan, voyaga yetkizgan kim? Shu xalq. Hammamizga tuz nasiba bergan ham shu xalq. Bizga ishonch bildirgan, rahbar qilib saylagan ham shu xalq. Shunday ekan biz birinchi navbatda kim bilan muloqot qilishimiz kerak? Odamlarimiz bilan. Kim bilan bamaslahat ish tutishimiz kerak? Avvalam bor xalqimiz bilan. Shunda xalqimiz bizdan rozi bo'ladi. Xalq rozi bo'lsa, ishimizda unum va baraka bo'ladi. Xalq bizdan rozi bo'lsa, yaratgan ham bizdan rozi bo'ladi. Buyuk Alisher Navoiy bobomizning odami ersang demagil odami oni kim yo'q xalq g'amidan g'ami degan satrlarda qanchalik chuqur ma'no bor. Ya'ni bu dunyoda insonlarning dardi tashvishlarini o'ylab yashash odamilikning eng oliy mezonidir. Xalqning g'amidan uzoq bo'lgan insonning odam qatoriga qo'shib bo'lmaydi deb ta'kidlaganlar ulug' bobomiz. Bu o'lmas satrlar bizning bugungi hayotimiz bilan, bizning orzu intilish va amaliy harakatlarimiz bilan naqadar xomahang etgani odamning hayratga soladi. Bugun haqiqat-ku. Bugun haqiqat. Nimaga buni biz shior qilmaymiz? Nimaga ongimizga, yuragimizga, kechirasiz, butun harakatimizga shu gaplarni olmaymiz? Biz rahbar-ku biz. 200 ming odamdan bitta hokim tayinladi, bitta ichki ishlar, bitta milisa, bitta soliq, bitta yetakchi tayinladi. Bu Xudoning marhamati emasmi? Nimaga shuni biz to'g'ri xulosa qilmaymiz? Biz barcha davlat idoralari faoliyatiga aholining murojaatlari bilan ishlash bo'yicha sifat jihatdan mutlaqo yangi tizimga o'tishimiz darkor. Xususan 2017 yildan boshlab barcha darajadagi hokimliklar, prokuratura va ichki ishlar organlari rahbarlarining aholi oldida mana shuni hamma xalqimiz bilsin. Bu hech qachon joriy etilmagan. Aholi oldida hisobot berish tizimi joriy etiladi. Kichkinagina ma'lumot yozib emas, jinoyatni shuncha foizga kamaytirdim deb beradi ichki ishlar bilan prokuratura. Qaysi foizdan? Nima u foiz? Odamlarga o'sani poyizingdan nima manfaat? O'sha mahallada, o'sha rayonda jinoyatni yo'q qilgin, xalq bilan billa. Kechasi bemalol uxlasin, o'g'irlikni yo'q qilgin, xalq bilan billa. Asanga ku kim pagon berdi? Xalq berdi u pagonni. Shu bilan birga ilgari ham aytganimiz kabi har bir tuman va shaharda xalq qabulxonalarining tashkil etish va ularning to'laqonli faoliyat ko'rsatishini ta'minlashimiz zarur. Bu qabulxonalarning huquqiy maqomini, ularning vakolat va majburiyatlarini ham aniq belgilab, birorta ham murojaat e'tiborsiz qolmaydigan tizimli faoliyatini yo'lga qo'yishimiz darkor. Nima uchun men buni kerak bo'lsa 100 marta aytishga tayyorman. Odamzod nima uchun murojaat qiladi? Adolatsizlik borligidan murojaat qiladi. Lekin uni hammamiz ko'zimizni yumamiz. Shuning uchun eng katta prezident mahkamasidan har bir o'sha qabulxonada davlat qabulxonasida qabul qilgan murojaatni o'sha kunda o'zi nazoratga olamiz. Qanday murojaat kelyapti? Qanday ularni yechilyapti? Odamlar qanday roziligiga qarab 3 oyda bir marta o'sha rahbarlarga baho beramiz. Men o'ylayman, bu adolatli bo'ladi. Agar shu masalalarni qilsak, jamiyatimiz o'zgaradi. Xalqimizning ishonchi davlatga nisbatan, hukumatga nisbatan mustahkam ko'prik bo'ladi. Men bunga ishonaman. Davlat organlari va mansabdor shaxslar faoliyatiga baho berishda qonuniylikni ta'minlash, fuqarolarning huquq va erkinliklari qanday himoya qilinayotgani, ularga davlat xizmatlari ko'rsatishning sifati va ochiqligi biz uchun eng asosiy mezon bo'lishi shart. Shu borada bir fikrni yana takrorlab aytmoqchiman. Xalq davlat organlariga emas. Takror aytaman. Xalq davlat organlariga emas, balki davlat organlari xalqimizga xizmat qilishi shart desak, ma'lumaman bu to'g'ri bo'ladi. Shu munosabat bilan eng muhim ijtimoiy iqtisodiy vazifalar, tarmoq va hududlar bo'yicha maqsadli dasturlar, ustuvor investitsiya loyihalari va boshqa dolzarb vazifalar bajarilishini tanqidiy tahlil qilish yuzasidan amaldagi mavjud tizim samaradorligini oshirishimiz lozim. Ayni vaqtda Vazirlar Mahkamasining komplekslari,
ve iqtisodiyot tarmoqlari rahbarlarining hamda hokimlarning prezident huzurida shaxsiy hisobotlarini eshitish amaliyoti yangidan joriy etiladi. Hamma rahbarlarga umuman nazorat boshqacha bo'ladi. Hukumatga, hokimlarga saylovchilar va aholining keng qatlamlari bilan uchrashuvlar yakunlari bo'yicha 2017-2021 yillarda Qoraqalpog'iston Respublikasi barcha viloyat va Toshkent shahrining rivojlantirish borasidagi muammoli masalalarni hal etishga qaratilgan ishlab chiqilgan kompleks chora-tadbirlar vazirlik va idoralar bilan birgalikda so'zsiz amalga oshirilishini ta'minlanadi. Bugungi kunda nafaqat bosh vazirning elektron pochtasi va qabulxonasiga, balki prezident nomiga kelib tushayotgan fuqarolarning qonuniy murojaat va shikoyatlarini batafsil o'rganish va ularda ko'tarilgan masalalarni yechish bo'yicha ishlarni faol davom ettirish g'oyat muhim deb hisoblayman. Umuman bundan keyin vazirlik va idoralar, xo'jalik birlashmalari rahbarlari va hokimliklarning faoliyati natijasi quruq iqtisodiy raqamlar bilan emas, balki ularning odamlar bilan qanday muloqot va ish tashkil etgani, fuqarolar muammolarining qay darajada hal qilinayotganiga qarab baholanadi va tegishli xulosa qilinadi. Ijobiy bo'lsa, xalq rozi bo'lsa, rahmat deymiz. Aksi bo'lsa, biz unday rahbarlar bilan xayrlashamiz. Agar shu mezon bo'lmasa, bizda natija bo'lmaydi. Eng katta mezon kattaga yoqmasing mumkin, lekin sen xalqqa yoqdim, baraka topsin shu kelgan rahbarlar, foyqadamli keldi, odamimiz yaxshi yashayapti, mana ishchi joyi bo'ldi, bolam ishlayapti, kollejni bitirib bolam ishlayapti, xudo xayringni bersin. Mana odamlarda bahosi. Hurmatli do'stlar, oldimizda turgan keng ko'lamli vazifalarni samarali hal etish eng avvalo davlat rahbari sifatida shaxsan mendan, davlat hokimiyatining 3 tarmog'idan, shuningdek barcha rahbar va mansabdor shaxslardan qat'iy intizomni talab etadi. Ishimizni to'g'ri tashkil qilish, uning samaradorligini ta'minlash, butun boshqaruv tizimini faoliyatini sifat jihatdan zamon talablari darajasida ko'tarishning bugun hayotni o'zi talab etmoqda. Albatta, biz rejalashtirgan barcha o'zgarishlarning ko'p qirrali va o'ta muhim ekanini men chuqur tushunaman. Albatta, bu aytgan gaplar oson emas. Hozirgi aytgan gaplarni amalga oshirish, odamni dunyoqarashini o'zgartirish, darrovgina aytding-u, u odam xalq bilan muloqot qildi-yu o'zgardi. U juda og'ir, murakkab, u oson bo'lmaydi albatta. Lekin shuni qilmasak, odamlar bizdan rozi bo'lmaydi. Biroq yo'limizda qanday to'siq va qiyinchiliklar, keskin va dolzarb muammolar duch kelsak ham shoshma-shosharlik bilan palapartish qarorlar qabul qilishga, yaxshi o'ylab ko'rilmagan xatti-harakatlarga yo'l qo'yishga haqqimiz yo'q. Bizning vazifamiz to'plangan tajriba va ilg'or xalqaro amaliyotga suyangan holda o'zimizning taraqqiyot va yangilanish modelimizning qat'iy amalga oshirishdan iborat. Shu borada yaqin va o'rta muddatda belgilangan marralarga erishish uchun qat'iyat bilan harakat qilishimiz zarur. Shu maqsadda 2017-2021 yilda O'zbekistonning yanada rivojlantirish bo'yicha harakat strategiyasini ishlab chiqish yaqin kunlarda yakunlanadi. Bu strategiya davlat qurilish, sud, huquq tizimini takomillashtirish, iqtisodiyotning erkinlashtirish, ijtimoiy sohani rivojlantirish va faol tashqi siyosatni amalga oshirishga oid 5 asosiy ustuvor yo'nalishning qamrab oladi. Xalqimiz bilan doimiy muloqot qilishga doir talabning amalda bajarish uchun ushbu strategiyani qabul qilishdan oldin uni ommaviy axborot vositalari e'lon qilib, el yurtimiz o'rtasida keng muhokama qilishni taklif etaman. Men o'ylayman, odamlar o'z takliflarini bersa to'g'ri bo'ladi. Ishonchim komilki, bunday muhokamalar xalqimiz manfaatlari yanada to'liq inobatga olish uchun xizmat qiladi. Aziz do'stlar, ma'lumki, konstitutsiyamizning 98-chi moddasiga muvofiq iqtisodiy va ijtimoiy islohotlarning ustuvor vazifalarining muvaffaqiyatli hal etish uchun javobgarlik Vazirlar Mahkamasi, hukumatning har bir a'zosi, davlat va xo'jalik boshqaruv organlari rahbarlari zimmasiga yuklatilgan. Bu birinchi navbatda bosh vazir va uning o'rinbosarlaridan yuksak darajadagi shaxsiy mas'uliyatni. Takror aytaman.
Bosh vazir va uning o'rinbosarlaridan yuksak darajadagi shaxsiy mas'uliyatning, shuningdek ularning zimmasiga yuklangan vazifalarini samarali va to'liq bajarishni talab etadi. Shu munosabat bilan bir taklif kiritmoqchiman. Ya'ni Oliy Majlis palatalarining 2015 yil 25 yanvardagi va joriy yil 8 sentyabrdagi qo'shma majlisda taklif etilgan Vazirlar Mahkamasining harakat dasturini yanada aniqlashtirib yerda ko'p narsalar biz yozganmiz. Men o'ylayman, bugungi gaplardan keyin mana bizda mana shu saylov biz unda u saylov bo'ladi deb o'ylamagan edik. Odamlar shuncha fikr beradi deb bizda yo'q edi u takliflar. Shuning uchun o'sha takliflarni Vazirlar Mahkamasining harakat dasturi yanada aniqlashtirib, hozirgi talablardan kelib chiqqan holda unga qo'shimchalar kiritish lozim. Bu kechiktirib bo'lmaydigan vazifalar. Umid qilamanki, bugungi majlisimizning ikkinchi qismida bosh vazir lavozimiga ko'rsatilgan yangi nomzod ushbu dasturning yaqin va uzoq istiqbolga mo'ljallangan asosiy yo'nalishlari va ustuvor vazifalarini to'g'risida axborot beradi. Bu borada asosiy diqqat e'tiborning quyidagi strategik yo'nalishlarga qaratish maqsadga muvofiq deb o'ylayman. Birinchidan, iqtisodiyotimizda yuqori o'sish sur'atlarini saqlab qolish makroiqtisodiy barqarorlik va milliy valyutamizning yanada mustahkamlashning ta'minlash. Bu birinchi masalamiz. Ikkinchidan, mamlakatimiz hududlari, ya'ni shahar, tuman va mahallalarning ayniqsa iqtisodiy va ijtimoiy rivojlanishdan nisbatan orqada qolgan tuman va shaharlarning kompleks va jadal rivojlantirish. Uchinchidan, aholining real daromadlarining turmush darajasi va sifatini oshirishga alohida e'tibor qaratish. Hukumat va shaxsan uning yangi rahbariyati ish samarasi biz aynan shu mezonlar asosida baholashimiz zarur. Shu maqsadda yaqin kunlarda Vazirlar Mahkamasi ijro etuvchi tuzilmasi qayta ko'rib chiqiladi va tasdiqlanadi. Bunday o'zgarishlardan asosiy maqsadimiz nima? To'plangan tajriba asosida va mamlakatimizning ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish bo'yicha oldimizda turgan keng ko'lamli yangi vazifalarga muvofiq davlat va xo'jalik boshqaruv organlarining eng optimal va samarali tizimini ishlab chiqishdan iborat. Ana shu tizim markazida nafaqat iqtisodiyotning tayanch tarmoqlari, balki eng avvalo hududlarning kompleks rivojlantirish va mamlakatimizning barcha fuqarolarining hayotiy manfaatlarini ta'minlashga. Ko'rdilaringmi? Fuqaroni deyapmiz biz. Barcha fuqarolarning hayotiy manfaatlarini ta'minlash va ularning daromadlarining ko'paytirishga doir istiqboldagi muhim vazifa turishi kerak. Mana shu ikkita jumlada qancha hayotiy gap yozilgan va bu gapni agar yangi ijro organi rahbarlari bunga e'tibor qilmasa, yana bir marta yalpi ishlab chiqarishda har bir odamni darsaxona nima o'zgaradi? Shu odam mana shu o'zgarishlardan nima manfaatdor bo'ladi? Yangi ijro organi rahbarlari shu narsaga e'tibor qilsa, men o'ylaymanki, xato kam bo'ladi va odamlar rozi bo'ladi. Lekin buning uchun hayotni bilish kerak. Odamlar bilan muloqot qilish kerak. Oldimizda markaziy boshqaruv organlari, Iqtisodiyot vazirligi, Moliya vazirligi, Tashqi iqtisodiy aloqalar, Investitsiya va savdo vazirligi, xususiylashtirish, monopoliyadan chiqarish va raqobatning rivojlantirish davlat qo'mitasi, boshqona tizimi va boshqa idoralar faoliyatini tubdan yaxshilashga doir kompleks chora-tadbirlar amalga oshirish vazifasi ham turibdi. Mamlakatimiz bank tizimi va bozor infratuzilmasining boshqa organlari faoliyati samaradorligini oshirish ham dolzarb masala bo'lib qolmoqda. Afsuski, mana shuni bilinglar, afsuski hozirgi kunda ularning faoliyati bugungi hayot va iqtisodiy islohotlar talablaridan ancha ortda qolmoqda. Bu banklar to'g'risida. Shuning uchun biz bugungi yig'ilishimizda barcha yirik tijorat banklari rahbarlarini taklif etganmiz. Ularning bosh vazifasi esa bundan keyin o'z ish uslublari tubdan o'zgartirib bank bu iqtisodiyotimizni qoni kerak bo'lsa. Fuqarolarimizning va tadbirkorlarning haqiqiy ishonchini qozonishga va ularga haqiqiy ko'makdosh bo'lishga erishishlari shart. Shu bois davlat banklari oldida quyidagi vazifalar qo'yilmoqda. Har bir oila bilan muloqot tashkil qilish orqali fuqarolarning tadbirkorlik bilan shug'ullanish uchun qulay imkoniyatlar yaratish. Shu maqsadda tijorat banklari va ularning joylardagi filiallari o'z imkoniyatlaridan kelib chiqib tadbirkorlarga moliyaviy ko'mak va madad berish zimmasiga oladi. Londa qilib aytadigan bo'lsak, banklar endi xalqimizning tadbirkorlikka, ishbilarmonlikka o'rgatish va shunga yetaklashi bilan ish qiladi.
xalqni tadbirkor qilishimiz kerak bank orqali. Mana hurmatli elchilarimiz o'tiribdi, hammamiz o'tiribmiz. Bu yerda bir olamshumul kun bugun, tarix kun. Mundaqa mehnatkash xalq bironta dunyoda hech qaysi mezon bilan o'lchab bo'lmagan. Agar biz ularga shu sharoitlarni yarataylik, men bekorga xalq boy bo'lsa davlat boy bo'ladi deganim yo'q. Xalqni boy qilaylik, davlatimiz albatta boy bo'ladi. Shunda odamlar bog'dorchilik, chorvachilik, hunarmandchilik, kasanachilik, xizmat ko'rsatishning servis va boshqa sohalarda tadbirkorlik bilan shug'ullanib, kichkinagina bo'lsa ham, mana tasavvur qilinglar, uyda kichkinagina bo'lsa ham o'zining korxonasini tashkil etib, qonuniy asosda daromad topadi. Tasavvur qilinglar, agar shu Mirzacho'l rayonida 3ta bank har bir xonadonga kichkinagina bo'lsa ham o'zini ishini tashkil qilib berib, u daromad topadi, o'zini boqadi, soliq to'laydi. Mana qanday qilish mumkin? Bu bizni tayyor davlat idorasi turibdi. Yerda u 3ta bankdan tashqari Mirzacho'lda soliq bor, soliq idorasi bor, moliya bor, g'aznachi bor va hokazo hokazo. Mirzacho'lda o'zida Mirzacho'lda misolda endi 500 ga yaqin odam davlatdan oylik oladi. Agar biz ularni tadbirkor qilsak, raqobat paydo bo'ladi. Raqobat paydo bo'lsa, mahsulot sifatli bo'ladi. Mahsulot sifatli bo'lsa, eksport bo'ladi. Eksport bo'lsa valyuta bo'ladi, daromad bo'ladi, byudjet kafolatlangan bo'ladi. Hurmatli majlis ishtirokchilari. Mamlakatimiz asosiy qonunning 78-moddasiga muvofiq mamlakatning modernizatsiya qilish, jamiyatimizning isloh etish va demokratlashtirishning ta'minlashda muhim o'rin va javobgarlik Oliy Majlis Qonunchilik Palatasi va Senatga yuklatilgan. Buning uchun 3ta vazifa amalga oshirishimiz zarur. Birinchi vazifa 7 dekabrdagi tantanali majlisda belgilab berilgan topshiriqlarning aniq bajarilishini ta'minlashimiz kerak. Xabaringiz bor, men konstitutsiyamiz qabul qilingan kunga bag'ishlab o'tkazilgan tantanalarda deputatlar va senatorlarga bir taklif bilan murojaat qilgan edim. Ya'ni parlament va jamoatchilik nazoratining ta'sirchan mexanizmlarini shakllantirish maqsadida shahar va tumanlarda haqiqiy ahvolni o'rganib, tegishli rahbarlarning hisobotining xalq deputatlari kengashlari sessiyasida muhokamasiga kiritish tartibining joriy etish. Buning uchun har qaysi viloyatdan saylangan oliy majlis deputatlari va senatorlar har oyda mana xafa bo'lmanglar, men bu gap kimgadir yoqadi, kimgadir yoqmaydi. Men ham 15 yil deputat bo'lganman Oliy Majlisda. Bitta narsa. Avvalambor o'zini hurmat qilgan elektoratini ko'paytiraman degan partiyaga, deputatga bu juda madad bu. Tasavvur qilinglar, mana bir oyda deputatlar saylanadi. Lekin har 3 oy, 4 oyda o'zingizni saylagan odamlarga baribir borasizlar. 6 oy o'tadi, 1 yil o'tadi. Sizga aytadi, qo'shningiz ham aytadi, "Ey balam, bironta qonun qabul qilmadingku bizni manfaatlarimiz uchun" deydi. Endi oddiy jaydarisha tilib aytganda bizni bironta ishi joy talab qilmasan-ku vazirlardan. Na ko'chamiz bo'pti, na svet bo'pti, na gaz bo'pti, na maktabda bir uskuna olib kelib, na bir tibbiy xonamiz qishloq vrachebnik punkti degan birontasi ishlamayapti-ku degan savol turadimi yo'qmi? Turadi. Shuning uchun Mavlayman buni mahkam ushlab olib, mana kechirasizlar shu bir oy ichida 15 kunda qonunlarni yaxshilab sifatli qilsalaring, qolgan 15 kunda yoki 12 kunda viloyatga borib yurib piyoda. Faqat 3ta prokuror melisa emas, hamma ijro organ rahbarini o'zlaringni saylovchilaring bilan maslahat qilib, bir natijasini berib, xulosasini senatimizning kattasi bilan spikerda kattasi borib xulosa qilsa, deputatlarning obro'yi oshadimi? Bu bir. Odamlar rozi bo'ladimi? Bu ikki. Jamiyatimiz o'zgaradimi? Adolat mezoni paydo. Ana shunda butun jamiyatimizda molekularning dvijeniya fizikada bor. Shunday xaotichki dvijeniya qayerdadir o'zini natijasini beradi barmi? Yo bermaydimi? Beradi.
İkinci vazifa, parlament nazorati to'g'risidagi qonunning amaldagi ijrosini barcha sohalarda monitoring qilish. Shuningdek, bu borada xorijiy mamlakatlarning ilg'or tajribasining o'rganish va joriy etish zarur. Shuning uchun kecha Oliy Majlis Senati yig'ilishida muhim bir masala muhokama qilinib, tegishli qaror qabul qilindi. Ma'lumki, mamlakatimiz chet davlatlar bilan iqtisodiy aloqalarini yanada mustahkamlash va xorijda respublikamizning iqtisodiy imkoniyatlarining keng targ'ib qilish orqali uning xalqaro nufuzini yanada oshirish, investitsiyalarni jalb qilish, jaddallashtirish, turizm sohasini yanada rivojlantirish iqtisodiy sohadagi ustuvor vazifalarimizdan biri bo'lib hisoblanadi. Nimaga desangiz, men bejiz buni aytmayapman. Mana biz bir oy oldin har bir chet eldagi vakilimizga xat yozdik. Endi tizim o'zgaradi. Shu bois Tashqi ishlar vazirligi va boshqa davlat idoralarining bu yo'nalishdagi faoliyatini ustidan samarali parlament nazoratini tizimini yaratish maqsadida Senat raisining birinchi o'rinbosari lavozimi joriy etildi va bundan buyon Senatning tegishli qo'mitasi faoliyati tubdan takomillashtiriladi. Uchinchi vazifaning ahamiyati va muhimligi alohida ta'kidlamoqchiman. Qonun talablarini bajarmaslik bilan bog'liq har bir holat yuzasidan aniq huquqiy ta'sir choralari ko'rish kerak. Joylardagi davlat hokimiyati organlari, barcha darajadagi hokimliklar, xalq deputatlari kengashlari faoliyatining takomillashtirish davom ettirishimiz zarur. Shuning uchun Oliy Majlis Senati tomonidan har bir viloyatda navbatma-navbat namunaviy xalq deputatlari kengashlari ishining tashkil etish tajribasini joriy etilishi maqsadga muvofiq. Biz agar demokratik davlat quramizsak, sekin-sekinlik bilan kelajakda hokimlarni saylashga o'tamiz dedi. Mana shu hamma aytgan gaplarda tagida bir gap bor. Kelajakda kengash rahbari boshqa bo'ladi, hokim boshqa bo'ladi. Agar bizda kengashli raisi hokimdan talabni boshqacharoq qilayotgan bo'lib, Oliy Majlisni Senat palatalariga bo'ysunib, shu jamiyatdagi tizimimizni joriy qilishga, odamlarga adolat mezonining inontirishga, ishontirishga xizmat qilsa, nima uchun biz uni joriy qilmaymiz ekan? Men o'ylayman, Xudo xolasa shu kunlarga kelamiz. Lekin bu mana 2017, 2018, 2019 yillar bu jarayonga zamin yaratamiz. Qanday Oliy Majlis raislari, ham spikerimiz, ham senatimiz va deputatlarimiz bugungi aytgan gaplarni mahkam joyida vaziyat o'zgarsa, albatta bunga kelamiz. Ana shunda ijro organi qadam qo'yishi boshqacha bo'ladi. Ha bizda hozir qadam qo'yish, men senatni, men o'zim haligi viloyat kengashining raisiman, sen deputat nima qila olasan degan savol ko'ndalang turibdi. Bu ham haqiqat. Shuning uchun bularni qilib, keyin sekin-sekin Xudo xolasa mana shu sog'-salomat Xudo taolo umr, madad, ko'mak bersa, ilohim Xudodan so'raymiz. Mana shu kunlarga baribir kelamiz. Nimaga desangiz, agar birinchisini aytib, ikkinchisini aytmasak, bu noto'g'ri bo'ladi. Ana shuni qilsak, jamiyatimizda mutlaqo boshqacha yo'nalish va odamlarning kayfiyati, odamlarni gapirtirishga o'rgatamiz. Odamlar o'z talabini qo'yishga o'rgatamiz. Jamiyatimizda o'sha quy pog'onada mavzonat o'zgaradi. Odamlar tarbiya bo'ladi. Yangi odam paydo bo'ladi. Talab va adolat mezoni jamiyatimizda birinchi o'ringa chiqadi desak, men o'ylayman to'g'ri bo'ladi. Mavjud muammolarni amalda hal etish, shuningdek aholi uchun erkin mehnat qilish, mazmunli dam olish va munosib turmush darajasini ta'minlash bo'yicha har tomonlama qulay sharoitlar yaratish zarur. Aynan ana shu mezonlardan kelib chiqib, mahalliy hokimiyat organlarining mamlakatimiz konstitutsiyasining 100-chi va 101-chi moddalari talablarini bajarish bo'yicha faoliyat samaradorligi to'g'risida xulosa chiqarish mumkin va zarur. Shuning uchun 2017 yil yurtimizda xalq bilan muloqot va inson manfaatlari yili deb e'lon qilganligini alohida ta'kidlab aytmoqchiman. Hammamiz yaxshi tushunamiz, oldimizda turgan keng ko'lamli vazifalarni bajarish uchun kadrlar bilan ishlashning butun tizimini takomillashtirishga doir bir qator ishlarni albatta amalga oshirishimiz kerak. Hozirgi kunda davlat va hokimiyat idoralarida ko'p hollarda kadrlar salohiyatdan foydalanish,
ularning vazifa va vakolatlarining taqsimoti oqilona va samarali yo'lga qo'yilmaganini sezilmoqda. Eng yomoni, bu holat ishimizga xalaqit bermoqda. Bir idorani qarasangiz, yuzlab odam nomiga ishlab turibdi. Boshqa idorani qarasangiz, ish ko'p, vazifa ko'p, lekin ishlatgan odam kadr yetishmaydi. Bunday noto'g'ri ish taqsimoti mutlaqo chek qo'yishimiz vaqti keldi. Har bir davlat xizmatchisi o'zining burchi va majburiyatining aniq ravshan bilishi, sodda qilib aytganda o'z aravasini o'zi tortatgan vaqt keldi. Bu zamon talabi, oldimizga qo'yilgan maqsad muddalarimizga yetish uchun bu ishlarni o'zimiz qilmasak, boshqa hech kim bizga chetdan kelib qilib bermaydi. Shu nuqtai nazardan qaraganda kadrlarni amaliy zaxirasini shakllantirish, ularni tayyorlash va qayta tayyorlash muhim masalalarni o'z ichiga oladigan maqsadli dasturlarni ishlab chiqish vaqti keldi deb o'ylayman. Asosiy vazifa bu yuqori kasb mahorati va zamonaviy tafakkurga ega, puxta o'ylangan, har tomonlama to'g'ri qarorlar qabul qila oladigan, belgilangan maqsadlarga erishadigan rahbarlar va mansabdor shaxslarning yangi tarkibini shakllantirishdan iborat. Bunday hududiy boshqaruv organlari eng avvalo mamlakatimiz tumanlari va shaharlari hokimlari uchun malakali kadrlar tayyorlashga alohida e'tibor qaratish zarur. Buning uchun oliy ta'lim muassasalari tizim bilan birga mamlakatimizda 6 akademiya, Vazirlar Mahkamasi huzuridagi korporativ boshqaruv ilmiy ta'lim markazi kasb tashkilotlari ilmiy amaliy salohiyati va imkoniyatlarini yanada faol safarbar etish zarur. Shu o'rinda aytish kerakki, prezident huzuridagi Davlat boshqaruv akademiyasi ham o'ziga yuklatilgan vazifani mutlaqo uddalanmayapti desak, bu ham adolatdan bo'ladi. Shuning uchun ushbu akademiyani ham ish uslubini tubdan o'zgartirish va rahbar kadrlarni qayta ko'rib chiqishga biz majburmiz. Men bu to'g'risida partiyadoshlarimiz bilan bo'lgan uchrashuvda ana shu prezident akademiyani to'g'risida gapirganda juda bildirganman. Men o'ylayman, buni vaqt soati keldi. Bu shunday dargoh bizga natija berish kerak. U dargoh tugatgan odamlar qayerda hozir? Oxirgi 5 yilda, oxirgi 10 yilda kim ular? Nimaga bizga kadr yetishmaydi? Ayni vaqtda mahalliy hokimlarning vazifa va vakolatlarini ham takomillashtirish talab etiladi. Hududlarni har tomonlama rivojlantirish, ijtimoiy iqtisodiy dasturlarni amalga oshirish, qonunlar ijrosi ta'minlash joylardagi davlat boshqaruv organlari faoliyati samarali muvofiqlashtirish borasidagi rolini hisobga olib, mahalliy hokimlarga qo'shimcha vakolatlar berish borasida tegishli takliflar tayyorlanmoqda. Hurmatli do'stlar, davlatning tashqi siyosat sohasidagi yondashuv va pozitsiyasi Konstitutsiya kuniga bag'ishlangan ma'ruzada atroflicha bayon etilgani sizlarga yaxshi ma'lum. Ana shu fikrlarga qo'shimcha qilib shuni aytmoqchiman. Biz jahondagi ilg'or tajribalarni chuqur o'rganish va amalda joriy etishning oldimizda turgan keng ko'lamli vazifalarni muvaffaqiyatli amalga oshirishning muhim shartlaridan biri deb hisoblaymiz. Biz o'zaro ishonch va manfaatlar hisobga olish asosida xorijiy davlatlar, eng avvalo qo'shni davlatlar, shu bilan birga xalqaro institutlar bilan yaqindan hamkorlik qilishning bugungi kun talablari darajasida tashkil etamiz. O'zbekistonda o'zining ishonchli sherik sifatida ko'rsatgan ishbilarmonlar bilan hamkorlik munosabatlari albatta davom ettiriladi. Aziz va muhtaram yurtdoshlar, ayni vaqtda oldimizda yanada ulkan vazifalar turganini barchamiz yaxshi tushunamiz. Biz vatanimiz buyuk kelajagi siz azizlar bilan mart va olijanob xalqimiz bilan birgalikda barpo etamiz. Ko'zlangan maqsadlarimizga albatta erishamiz. Shu borada barchangizga yaratganning o'zi madadkor bo'lsin. Barchangizga mustahkam sog'liq, baxt va omad, xonadonlaringizga tinchlik, xotirjamlik, fayzi baraka tilayman. Yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo, xalqimiz hamisha omon bo'lsin. Rahmat. Shu bilan O'zbekiston Respublikasi prezidenti lavozimiga kirishish tantanali marosimi yakunlandi.